Софии. Яңги там, яңги сфат. Viloyatlar bo'ylab general qaynonalar va leytenant kelinlarni kashf qilishni boshladik. Qaynona qaynamasa, kelinlar aynimaydi. Siz bunga tayyormisiz? Jizzax shahridan Samarqand tarafga qarab ketayotganda somsa. O'sha mashhur Jizzax somsasi-yu, g'ilmindilar, qozon patiru, ehe, bu ro'yxatni uzoq davom ettirmaylikda. Biroz chapani va dangal Jizzaxlik qaynona va kelinlarning noodatiy bellashuvini birgalikda tomosha qilaylik. Bizni o'zbek xalqimizda yevropeyskiy taomlarga o'tib ketishdi-da. O'zim bir milliy taomlar qilib ko'rsatib qo'yay. Qani, bo'sh kelmang kelin poshalar. 6 bal beraman. Kecha bizga yana 4.5 qo'ydilar. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Siz yaxshimisiz? Qanaqasizlar? Yaxshimisizlar? Rahmat, siz yaxshimisizlar? Yaxshimisizlar? Yaxshi. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Sizlar yaxshimi? Assalomu alaykum. Gulnor opa yaxshimisiz? Sizlar yaxshimi? Assalomu alaykum. Ayni damda mening qaynonam general dasturi Jizzaxda. Necha yoshga kirdingiz? 67-ga kirdim qizim. 67-ga kirdingizmi? Kelin necha yosh? Kelinim 35-40 ga boryapti jonim. Endi xo'sh kastingga keldingizmi? Ha, nima general qaynona bo'lmoqchiman. Mana bugun Jizzax viloyatida o'zimiz sevib tomosha qiladigan, oddiy qilib aytganda maza qiladigan ko'rsatuvimiz bor. Mening qaynonam general. Mana shu ko'rsatuvni Jizzax viloyatidagi syomkasini boshlanish jarayonida turibmiz. Bo'lmasam kastingimizni boshladik. Yuzlab loyihada qatnashishni xohlagan jizzaxliklar orasidan 5 ta eng kuchli qaynona kelin juftligi kasting asosida tanlab olindi. Balki kastingdan o'ta olmasmiz, bo'la olmaymiz. Ideal ko'rsatuvga chiqmasak ham mening qaynonam general. Kastingdan o'tdinglar, endi dasturda uchrashguncha. Sog' bo'linglar. Mening qaynonam general dasturi Jizzaxda. Yuzlab loyihada qatnashishni xohlagan jizzaxliklar orasidan 5 ta eng kuchli qaynona kelin juftligi kasting asosida tanlab olindi. Ular bilan tanishamiz. Ilk qahramonlarimiz Gulnora opa va ularning tinib-tinchimas kelinlari Dilnozaxon. Qaynonamni albatta general qilaman deya bellashuvga astoydil tayyorgarlik ko'rmoqdalar. Ha, kelin. Labbay, ayajon. Jizzaxliklar orasida meni general qila olasizmi? Voy, albatta qila olaman, ayajon. Lekin qila olmasam-chi? Ko'rasiz mendan. Dildoraxon Matluba opaning erkatoy kelini. Shunday bo'lsa-da, Matluba opa 3 kelinning orasidan ikkinchi kelinlari Dildoraxon bilan loyihada ishtirok etmoqdalar. Voy, Dildora, nima qilib o'tiribsiz? Labbay, ayajon. Ovqat qilish kerak, aziz mehmonlar kelyapti. O'zingizga ora-tora berib o'tiribsizmi? O'zingiz oydaysiz, ha? Yura qoling. Voy, ayajon, ketdi, esimdan chiqib qopti. Oynisa opa endigina qaynonalik gashtini surishni boshladilar. Axir Zuhraxonni kelin qilganlariga 4 oy bo'ldi xolos. Kelinlik sir asrorlari-yu ro'zg'or san'atini o'rgatish bilan ovoralar. Hay, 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 Zuhraxon. Labbay. Ko'rpa yig'ishda ham o'zining sal qonun qoidalari bor qizim. O'xshata olmadimmi? Ha, umuman naqshi-naqshiga tushmagan-ku bu. Ha, ashula aytishni bilgan odam bularni ham bilish kerak. Qaytadan yig'ing buni. Gulnora opaning tashqi ko'rinishlari-yu gap-so'zlari haqiqiy general qaynonalarga o'xshaydi. Kelinlari Gulnozaxon ham 4 farzandning onasi bo'lsa-da, ro'zg'ordagi hamma yumushlarni bekamu ko'st bajaradilar. Xuddi leytenant kelinlardek. Bo, kun chiqib ketibdi-ku. Kelin, ha kelin. Hali ham uxlab yotibsizmi? Sigirni qachon sog'asiz? Hozir sog'ib kelaman, ayajon.
тезірақ болен. Әй-әй, бүгін қанча сүт бірасыз енді нөзінәне. Гүлчехрахон рақиб жамоадаги келинларга нисбатан анча тажрибали. Қайноналари Саодат опа кўмагида нақд 17 йиллик келинлик илмига эгалар. Биринчи кун Гулнора опа ва Дилнозахон, иккинчи кун Матлуба опа ва Дилдорахон бизларни кутиб олсалар, учинчи кун Ғалла орол сари йўл оламиз. 4-чи кун Гулнора опа ва Гулнозахон мезбонликка тайёр. 5-чи кун шартни энг тажрибали қайнона келин жуфтлиги якунлаб беришади. Uch yil qarshiliklarga qaramay, Oynisa opa Zuhraxonni kelin qilganlaridan mamnunlar. Men Qarshibayeva Oynisa 1968-yilda tug'ilganman. 11 yildan beri tadbirkorlik qilaman. Oynisa opa ham tadbirkor. Kelinlari esa guldek hunarning egasi. Men Hazratova Zuhra, yoshim 22 da. Oyjonimni bitta yo bitta kelinlarman, ishlarga yordam beraman. Ko'rsatuvdan qatnashishdan maqsadim oyjonimni general qaynona qilish. Vaqtdan unumli foydalanish uchun bozorga emas, mini marketchadan savdo qilishga keldik. Qani ketdik, boshlaymiz. Boshlaymiz. Mana bo'ladi. Urasan bo'ldi. Xo'p. Kefir, bitta. Qaymoq olaylik, aya. Soya qaylasi bu yerda. Ha, soya qaylasiga bir, yur, qaylaga yur. Malok olamiz. Shakar sari yo'q. Bu yerda yo'q narsada yo'qmidi endi? Shakar sari yo'q. Endi bu yerda o'tamiz. 1 kg guruch. No'xat qayerda o'tilgan no'xatlar? No'xatlar bormi? Zira bir og'irayk. Mana shu nimangizni bering, mana bu go'sht. Tortib yuboring. Qancha chiqadi? Bir qarang. Aha, olib kel. Endi suzma tortib beribaring 1/2 kilo. O'tilgan no'xatlaringiz qayerda? Xolodilnikda. Keling, yuring, berib qarasin. 4000 lik shakar kerak. Tez tortib tayyorlanglar. Malgarskiy, 1000 so'mlikni olamiz. Bodring, pomidor, bir dona pishloq. 15ta. 15ta bo'ladi. Qattiq razmer bir xil bo'lsa, loyqalarcha. 2000 lik bodring. 2000 lik bo'ladi. Bodring. Faqat razmer bir xil bo'lsin. Piyoz kel, 4 ml piyoz, 4 ml kartoshka. Tuxum berib varas. Guruchni ham 4 ml berish kerak. Tuxum nechta? 15 ta. Nechta? 16 ta bo'ladi. Bo'pti. Endi 4 ml shakar bilan anaqa berib varas. Yuring. Guruch. Ha, guruch. Faqat tezlashtirib tortib yuboringiz, biz borguncha. Shakar. Shuni ochib, bir piyola chiqsa bo'ldi. 100 grammlikmi? Bo'ldi. Guruch tap keladi, bo'ldi. Razrih tap keling o'zim. 2 ta razrih olamiz. Bo'ldi. ¥22000 pulimiz ortib qoldi. Bozorlik qilib bo'ldik. Bugungi taomnomamizda go'shtli pirog, issiq ovqatimizga qayla, 3-chi ovqatimizga pomidorli dolma, 4-chisi qaymoqli desert. Zuhraxon, siz go'shtli pirogni boshlaysiz, men qaylaga xamir yedayman. Xo'p bo'ladi. Hozir namakob suv tayyorlab, xamir qaraymiz. Men esa go'shtli pirogimizga xamir qorishni boshlayman. Go'shtli pirogimizga ozgina margarin, qatiq va un kerak bo'ladi. 2 ta tuxum ham. Hozir kerakli unni solib, margarin bilan urvoq qilib olaman. Qaylani xamirini tindirib qo'ydim. Endi farsh tayyorlaymiz. Ozgina murch solamiz. Pomidor dolma bilan qaylani
qiymasini ikkalasini birga tayyorlaymiz. Chunki retsepti bir xil. Qayla bilan pomidor dolmani qiymasiga 3 dona piyoz to'g'radik. O'sha piyozni qo'shamiz. Ozgina go'shtli pirogga ham qoldirdik piyoz. Go'shtli pirogimiz xamir tayyor bo'ldi. Endi bu ikkiga bo'lib ozgina vaqtga muzlatkichga qo'yib qo'yamiz. Qiymamiz tayyor bo'ldi mana. Endi qaylachalarni tayyorlaymiz. Qaylani tayyorlashga Zuhra xonim menga ozroq qarash beradi. Hozir qaylamizni endi sariyog'ni solib tayyorlab olamiz. Men esa go'shtli pirogimizni qiymasini tayyorlab olaman. Hozir qaylamizni podlivasini tayyorlab olamiz. Bolgarskiy piyoz, qiymamizni qovurib olamiz yoqqa. Go'shtli pirogimizni xamirini yoyib olaman. Yoyib oldik. Endi bunga qiymamizni chiroyli yoyib chiqamiz. Qaylamizni xamirini hozir yoyishga tayyorlab, uzvoloqlaman. Go'shtli pirogimiz tayyor, duxovkaga solishga endi 40 minutga 120 gradusga qo'yamiz. Endi men desertimni biskvitini pishirib olaman. Buning uchun 8 ta tuxum, 1,5 piyola shakar, 1,5 piyola un va bitta razrix kerak bo'ladi. Qaylamizni xamirni yoyaman hozir men. Biskvitimiz tayyor. Endi buni duxovkaga 40 minutga 250 gradusga pishirib olamiz. Hozir pomidor dolmamizga, yarim kilo qiymamizga ozgina guruch aralashtiramiz. Piyoz, dolmani tayyorlaymiz farshini. Men esa tortni, kremini tayyorlab olaman.
Kremimiz uchun menga 700 gram qaymoq, 250 gram qo'ltirilgan sut kerak bo'ladi. Birinchi qaymog'imizni ko'pirtira olamiz. Zuhraxon, siz pomidorni tayyorlang, pomidor dolman, men qiymasini yoqqa qovurib olaman kartoshkasi bilan birga. Endi pomidor dolmamizni qiymasini yoqqa qovurib olamiz hozir kartoshka bilan birgalikda. To'rt qilardim, hech qachon bitib kuymagan biskvitim. Bir marta ham kuymagan. Hali yangisanda bu yerda hali bunaqa qilganing yo'q, tushunmading duxovkani. Bolam. Opa. Hamma vaziyatdan chiqib ketaman men. Biskvitimni ikkiga bo'lib oldim. Endi qaymoqli kremimni surtaman. Pomidor dolmamizni qiymasi bilan kartoshkasini qovurib oldik. Hozir endi qora choyga buni ozgina damlaymiz 15 minut. Hozir desertni shokoladini qaynab turgan suvning bug'iga eritib olamiz. Zuhraxon, siz desertingiz shokoladini surib qo'yavering. Xolodilnikni sovutgichiga. Men hozir pomidor dolmamizni qiymasi bilan kartoshkasi tayyor bo'ldi. Solib 120 ml duxovkaga qo'yib olamiz. Duxovkaga soling, biskvitlaringizni muzxonaga solingda, men mehmonlarni kutib olishga chiqyapman. Qolganlarni tez-tez yetkazing. Yuragingizga umid, qalbingizga quvonch. Xonadoningizga shodlik u, hayotingizga baxt va omadlarni tilab, mening qaynam general dasturi o'zining bugungi ish faoliyatini yana Jizzaxda davom ettiradi. Assalomu alaykum. Hamma hozir qarab turganidek, meni yonimda Nigoraxon yo'qlar, ammo Jizzaxning fidoi ayollaridan Farog'at Sattorovani biz taklif etganmiz. Assalomu alaykum.
Hurmatli teletomoshabinlar, biz nihoyatda xursandmiz. Mening qaynonam general kursatuv mana Jizzaxda. Hammaga butun Jizzax xalq nomidan assalomu alaykum deyman. Menimcha ancha bugun sizga endi qiyin bo'ladi Farog'at opa. Siz endi bugun ham oila markazini rahbarlaridan biri sifatida, ham qolaversa men bilan birgalikda boshlovchilik qilasiz endi. Harakat qilamiz. Bizni tomosha qilayotgan jamiki muxlislarimizga Jizzaxdan mehrli qaynoq salomlar deb biz bugun dasturimizni boshlaymiz azizlar. Mana siz bilan yo'l-yo'lakay gaplashib, maslahatlashib keldik Farog'at opa. Jizzaxdagi hozir eng qaynoq, eng dolzarb muammolardan biri haqida to'xtalib o'tsak desam, siz aytdingizki, Muhabbatxon keling, biz bugun oiladagi uchinchi shaxs degan mavzuda gaplashaylik dedingiz, ha? To'g'ri. Menga ma'qul, sizlargacha. Ma'qul. Unda Oynasaxon marhamat, kelin poshangizni chaqiring. Zuhraxon, keling. Ehe, kelin salom qilib beradilarmi? Ha, Farog'at opa, xabaringiz bormi? 4 oylik kelinchaku. Shunday, shunday. Ko'p yashang. Ko'p yashang. Ko'p yashang. Baxtli bo'ling. Uni uning mana shu yerda qo'sha qarib. Farog'at opa, men tushunmadim. Mana shuncha Jizzax ayollari kelinlari orasida bitta salom aytadigan yo'qmi? Yoshlar o'rtasida ham bor, qaynona ham. Qani bo'lmasa salomimiz quruq bo'lmasin. Avval boshlab Allohni yod etaylik yoronlar, payg'ambarlar ruhini shod etaylik yoronlar. Salom salom, kelin salom, kelin salom yor yor. Qabul aylang muxlislar, sizga Jizzaxdan salom. Ey, yashanglar. Yashang. Rahmat. Baxtli bo'ling. Qani endi olib keling choyingizni. Assalomu alaykum. Xush kelibsizlar. Salomat bo'ling, baxtli bo'ling. Farog'at opa, keling, ovqatimiz kirguncha biz siz bilan hozir aynan mavzudan oldingi kichkina bir kirish qismiga to'xtalsak. Umuman o'zi mana shu mening qaynonam general dasturi shunchaki bir efir vaqtlarini to'ldirishga xizmat qilmayaptimi ish qilib? Men tan olib to'g'risini aytaman. Mana shu ko'rsatuvdan keyin bilasizmi, muhokama boshlanib ketdi, kelinlar qaynonalar o'rtasida. Qolaversa, zo'm o'tkazgan qaynonalar uyalib qolibchi, yaxshimi o'zgarganda, to'g'ri sezyapmiz-da. O'shuning uchun men juda ham xursandman. Kundan-kunga muxlislar ko'payapti-da, muhokamaga chorlayapti bu narsa. Shuning uchun men juda ham minnatdorchilik bildirishni xohlayapman. Bardavom bo'lishni xohlayman, mana shu ko'rsatuvlar umr uzoq bo'lishini juda ham xohlayman. Kelinga zo'm ko'rsatayotgan qaynonalar ko'rgandan keyin yaxshi tomonga o'zgargan odam xursand bo'ladi-da, shunaqa ko'rsatuvlarni ko'proq bo'lishimizni juda ham xohlardim. Rahmat Farog'at opa. Endi hozir ekran qarshida o'tirganlar aytishi mumkin, Muhabbatxon ataylab bu gaplarni hozir so'rab, o'zlariga bir qanaqadir nima yasash maqsadda aytayaptimi deb yo'q. Men bilishim kerak. Chunki faqat poytaxtda bu ko'rsatuvni qilib, fikrlarini bilish boshqa narsa. Lekin viloyatdagilarning fikrini bilish aynan oila bo'yicha shu sohadagi mutaxassis insonlarning fikrini bilish men uchun juda ham kerak edi. Ko'rsatuvimizni har bir xonadonga kirib borayotgan ekan, foydasi tegayotgan ekan, bu narsadan biz albatta maqsadimizga yetayotgan ekanmiz. Oiladagi uchinchi bir shaxs haqida gapiramiz dedik. Bu hozir kimlardir tushundi, kimlardir yo'q. Keling biz aniqlik kiritib ketaylik. Oiladagi uchinchi shaxs bu kim bo'lishi mumkin va uni roli qanday oilaga? Marhamat. Uchinchi shaxs deganda bilasiz, masalan, kelin-kuyov bir-biriga juda ham ma'qul, bir-birini tushunishadi, bir-birini yaxshi ko'rishadi. Lekin o'sha amma xola deysizmi, qaynona deysizmi, qaynota deysizmi, qo'ni-qo'shni deysizmi, qaynsingil, qaynopalar, qaynakalar mana shu uchinchi shaxsdan ana shularni aralashuv tufayli kechirasiz juda ko'p oilalar ajrashib ketgan hollar yuz beryapti. Bu yerda agar o'sha qaynona juda ham mahkam, haqiqatan general qaynona bo'ladigan bo'lsa-chi, buni yo'l qo'ymaydi. O'sha qaynonalarni ozgina e'tiborsizlik tufayli mana shu lekin qaynsingillarni kelib, qaynopalarni kelib, kelinga ozgina ko'ngilni qoldirib, uni ko'ngilni og'ritib sog'liq tushirish natijasida ajrim hollari yuzaga kelyapti. Men o'zimda ham ishda kelinim bor, ikkitasi hozircha bir hovlida yashaydi. Qizim yo'q. Masalan, kelib uni hayotiga yoki turmushiga aralashadigan, lekin ovsinlar o'rtasida ham baribir kelishmovchilik. Shu ovsinlaringiz gap o'rgatadimi? Ey Matlub opa, namuncha bo'shsiz, bu Dildora o'zidan ketgan. Bu kerak joyda ham, kerak bo'lmagan joyda ham han deb sizning gapingizga aralashyapti-ku degan bir gaplar ham bo'ladi-da, to'g'rimi o'sinlar? Endi masalan, tashqaridan qaragan odamga hammani hayotidagi narsa yaqqol ko'rinadi. Tashqaridan kelgan odam o'zining fikrini o'zingizga bildirmasa ham orqadan gapirishi mumkin, yuzingizga aytishi mumkin. Namuncha bu keliningiz unday, ayrim paytda shunday paytlar bo'lishi mumkinki, ovsinlar bir-birini ko'rolmasdan ham yoki kuygandan ham qandaydir zaharlashishi mumkin-da. Lekin bu yerda qaynonaning roli katta bo'lishi kerak.
Xushkepsizlar. Bu pirogi juda ham yaxshi. Og'izda eriydigan xamirlar ham takrorlangan taom hisoblanadi. Yangilik emas. Qaylari ham kuymagan, mazalari ham juda yaxshi, tuznamalari ham menga juda ham yoqdi. Go'shtli noni bir o'z qattiqroq bo'lgan. Mani uchun. Go'shtli pirog bizda go'shtli non deyiladi. Go'shtli non bilan go'shtli pirogda farqi bor. Men xamirini lekin pirogtikiga o'xshatib qildim. Atrofingizga mana bir nazar tashlagan paytingizda Uchinchi shaxs aralashuvi tufayli hozir Farog'at opam aytganlardek oila dars ketgan, ajrashib ketgan. Bolalar yetim qolgan. Bo'lganmi Gulnoza? Bor. Marhamat. Yaqinda bitta oila buzildi, 2 oy yashadi. Bu juda ham achinarli holat deb o'ylayman. Bunda nima bo'libdi? Bunda sabab bo'libdiki, qiz yosh turmushga chiqdi, oilaga ko'nika olmadi. Ikki o'qiydi, kuniga o'qishga chiqib ketadi, lekin o'qishga bormaydi. Ona bilan hali u yoqda, hali bu yoqda. Uni qaynota ko'chada ko'ribdi. Ko'rasizmi qanday voqea yuz beribdi? Demak, bundan qaynota kelibdi-da, o'g'li bilan janjallashibdi. Ya'ni nima uchun aytmasdan ko'chada kelin o'qishga bormayapti? Bitta oila buzilib ketyapti. Va o'g'il o'g'ilni boshqatdan 2 oy ichida uylantirishibdi. Kim aybdor deb o'ylaysiz? Bu yerda men o'ylaymanki, bu hozir bu aytgan voqeangizda uchinchi shaxs ona, qizni onasi bo'lib kelib chiqdi. Men o'ylaymanki, qizni onasi qizni mart bo'lib, bag'ringdan yulib shu xonadonga berdingmi? Endi bo'ldi. Qiz u xonadonni begonasi. Endi aralashmagan. Faqat yaxshi tomonlarga aralash. Xuddi shunaqa. Men shunaqa onalarni bilaman. Har soatda telefon qilib, nima yeding? Qayerdasan? Qanotang go'sht olib keldimi? Ovqat go'shini qozonda boshda turib yeb olgin. Shuningdagiga yopishmasdan ozib ketayotganing qara. Bu noto'g'ri. Bunda men o'ylaymanki, qaynonalar o'z qo'li bilan o'zi qizini oilasini barbod qilishyapti. Buni o'zlari tushunib yetishmayapti. Qizga ona doim o'rnak. Men o'ylaymanki, bu narsalar juda ham qo'pol bizning mentalitetimizda. Onani, qudani oilasiga noandishalik bilan aralashishi, men o'ylayman, bu juda qo'pol xato. Mana shuning uchun musulmonchilikda onasini ko'rib, qizini olgin degan gap bor. Xuddi shunday. Arzimagan narsaga oilani buzvaror shart emas. 2 oylik kelinchak edi, sen onun bilan ko'chada yuribsan deb oilasini buzvarish menimcha noto'g'ri. Nima qilish kerak matlabda? Uni tarbiyalasa bo'ladi. Tarbiyalash kerak. Shunda qangi vaqtlar keladiki, hayotda hamma narsa bo'lishi mumkin. Shunday arzimagan narsaga oilasini buzvarib boshqa kelinsa, bundan battar bo'lishi ham mumkin. Juda ham to'g'ri. Lekin bilasizmi, boyagi kelinchakni tarbiya qilishdan oldin men o'ylayman, kelinni onasini tarbiya qilish kerak. Uyida mana shu narsa yoshligidan tatbiq qilingan bo'lishi kerak. Sen mening xonadonimdan ketdingmi? U yoqda nima desa shu qaynonangning tarbiyasiga o'tib, o'shanda men o'ylayman, oila mustahkamroq bo'ladi. Boyagi beandisha ona 2 oylik kelinni chaqirib, hali u yoqda, hali bu yoqda yurganda o'qishga bormasdan unaqada men o'ylaymanki, tarbiyalash ham qiyin masala bo'lib qoladi. Chunki bu yerda birinchi o'rinda men o'ylaymanki, oilada yolg'on aralashyapti. Ovqati yaxshi chiqqan. Qaylalari ham juda yaxshi bo'lgan, hamma narsasi maromida bo'lgan. Qaylali qatoloshlari qaytarilgan ovqatlarga kiradi, faqat bittasi sovuq holatda tortibdi, bittasi issiq holatda tortibdi. Faqatgina no'xat sovishmaganda bundan ham zo'r bo'lardi bunday.
Dilnozayam birinchi kuni shunaqa ovqat tayyorlagandi, lekin mazalari yaxshi joyda yoqdi bizga. Bizning mehmondorchiligimizdan bir kun keyin yana qaytadan qattiqlosh qilish ma'lumki, bular bulardan ham boshqacha zo'r qilib tayyorlaymiz deb qanona kelin juda jiddiy jahd qilishibdi. Ma'lum o'xshamasdan qolgan, chunki juda ham quyuq bo'lib ketgan. Suyuq ovqatga boshqa taom tanlashlar kerak edi. Dilnozaning birinchi kundagi ovqati u sovuq tortiladigan ovqat, lekin sal unda xatolar bo'lgan. Bu qaylaganda issiq ovqat o'rnida beriladi. Farqi juda katta bu bilan uni. Lekin u boya keskan osham kimda qanday tayyorlanadi, bizda lekin unday tayyorlanmaydi. O'sha 3-chi shaxsning roli va umuman oiladagi uni juda katta bir tayziqa haqida gapirayotgandik. Nima deysizlar? Kimda yana qanaqa bir misollar bor? 3-chi shaxsga yana bitta misol keltirmoqchiman. Ko'proq oilada qaytib kelgan qizlarda ham murosasi bo'ladi. Qaytib kelgan qiz oilada qaynona kelinga nisbatan baribir qizda qiziga yon bosatdi. Qizim ko'ngliga tegadi deydi-da kelinga ko'proq yuklaniladi, u kelinga botadi keyin. Alamzadaligi kelin orqali chiqariladi. Eng yomoni shu. Oilada odil hakam qaynona bo'lgandan keyin tarozining pallasi teng ushlanishi kerak. Eski kitobimizda naql bor, tadbirkor tarozida adolatli bo'lsin, qozi esa adolatida. Xuddi mana shunday qaynona ham tarozining ikki pallasini teng olishi kerak deb o'ylayman. Ko'p oilalarda shunday voqealar kuzatiladi. Kelin kelinlik vazifasini qilsin deyishadi, ishlatishadi. Lekin kasal bo'lganda uylariga jo'natishadi. Shunaqa holat juda ham ko'pda o'zbek xalqida. Lekin shunday qaynonalar borki, uyiga jo'natmasdan, yo'q, bu bizning qizimiz, bizning o'zimizni ishimizni qilishdimi? Demak, biz o'zimiz bularni davolaymiz. To'g'ri. Eshitsin shunaqa qaynonalar ham. Ishingizni qilganda yoqdimi? Kasal bo'lganda ham yoqish kerak. Muhabbat xo'p? Hamma kelinchilarga gap berdingiz-da? Kelinlar faqat o'zini haq bilib, qaynonalarni ayblab yotishibdi. Matlubba, endi bilasiz nima uchun? Hozir Nigora yo'q, biz ikkita qaynona birga bo'lib qoldik. Endi bu vaziyatdan bir yoqit bo'lmasa, hali men oxirigacha yana posangizni to'g'rilab turaman hali. Nima demoqchisiz? Nimaga endi hamma aybni qaynonalarga qo'yib qo'yinglar. Kelinlar oppoq ekanmi? Masalan, men o'zimni 4 ta qaynopam bo'rlar. Qaynopalarim kisachi, hatto qo'rqardim, hamma yoqqa qarardim. Hech joy changmasmikan? Shular ko'ziga yomon ko'rinmasmikan? Tozamikan deb ular juda ham tozalik talab qilishardi. Keyin qaynonam ham qariroq edilar, qaynonam ham talab qilardilar. Balki men ham juda yosh kelin bo'lib chiqaman, ularni ham ko'ynini og'ritgandirman. Vaqtida nimadir bo'lgan bo'lishi mumkin. Lekin hamma vaqtda men haq bo'lmagan-ku men. Ular ham mendan masalan ayamga yaxshi qara, dadamga yaxshi qara, uy joyinga yaxshi qara deb talab qilishgan, lekin men yosh bo'lib noto'g'ri tushungan bo'lishim mumkin. Xo'p, kam bo'lmadingizmi, Matlubba? Kam bo'lmadim o'shalarni. Hozir mana shularning foydasi bor ekanmi? To'ppa to'g'ri, mana shularning hammasi. Yana bitta foydalari. O'zing yaxshi, olam yaxshi degan. Shuncha insonni o'zi yaxshi bo'lsa, olam yaxshi. Original bir ovqat olib kelindi. Pomidorning ichiga chiroyli qiymalar solingan va albatta oldidagi kartoshkalar ham o'ziga xos bir taomga lazzat bag'ishlaydi. Men qoyil qolib boryapman Jizzax kelinlari. Endi hali boshqa viloyat vakillari qarang, jiddiy tayyorgarlik ko'ring. Pomidorli taomi, ozgina qiymasi qattiqroq bo'lib chiqibdi. Yonidagi chakkiga qo'shilgan ichidagi mahsulotlar juda ham o'tkir ta'm bo'lib ketgan. Qiymasini esa guruchi ancha qattiq. Lekin umuman olganda yangilik taom bo'lgan. Pomidor dulmalari ham yaxshi. Sal pishmay qolgan joylar bo'lgan, lekin unaqacha kamchilikka kirmaydi. Mazali bo'lgan faqatgina guruchi qattiqroq bo'lgan. Men o'zimcha o'ylayman, qiyma go'shtda ko'proq piyoz sosi sochniroq bo'lib chiqadi. Yaxshi tanlangan.
faqat yaxshiroq chiqarishim mumkin edi. Ichida g'urunch pishmay qolgan. Pomidorli ovqat notor tanlab qo'yilgan. Chunki bizda mehmondorchilikda bunaqa ovqat qilinmaydi. Pomidor dolma noodatiy bo'lgani uchun 17 mavsumgacha ko'rmaganim uchungina tanladim. Eshitgan edim, lekin hech qilib ko'rmaganman. Mana endi 3-chi shaxs haqida gapiryapmiz-ku, Abdulloripovning gapi esimga tushyapti-da. Senga insof bersin, 3-chi odam degan bir. Hammamizga ilohim insof bersin-ku. Lekin bu hamma masalani tomonini qamrab olmayapti. Mana biz hozir qaynisingillarni aytdik, xo'p, qaynonalarni aytdik 3-chi shaxs sifatida. Dugonalarchi. Oiladan tashqari ham oilani buzilishiga sabab bo'luvchi shaxs bo'lishi mumkin. Masalan, kelinni dugonasi ham shunday anaqa bo'lishi mumkin. Yoki boshqa bir ayolni ta'siri bilan ham oilada buzilish bo'lishi mumkin. Buni mana shu ayollar bilan ko'p ishlaganim uchun bu narsalarga guvoh bo'lganman. To'g'ri aytyapsiz. Do'stingni ayt, men senga kimligingni aytaman. Gulnora opa, hayotingizda, oilangizda 3-chi shaxslarni aralashuvi bo'lganmi o'zi sizda ham? Qizlar o'rtasida bo'lgan, lekin kelin o'rtasida bo'lmagan u. Hozir endi bo'lmasam shirinlik kelsa-da, keyin biz xulosa yasasak. Sertiyam yumshoqqana toza yaxshi chiqibdi. Kuygan ta'mni sezganim yo'q. Ko'rinishi to'g'ri, juda risoladagidek bo'lmasligi mumkin, lekin ta'mi juda ham yengil, ta'm yoqimli, menga juda ham yoqdi. Ayniqsa qaymoqli tortlari juda ham yaxshi bo'pti. O'zlar juda yangilik emas desertda. Har doim qilinadigan desert bu. Pishirig'i yaxshi. Faqat qotirish kerak edi, endi vaqt ozliq qilgani uchun qotirilmagan bo'lsa kerak. Yaxshi bo'lgan, faqat kremda qandaydir g'alati ta'm bor, shuni sezdim. Krema uncha o'xshamay qolgan, lekin bo'ladi, yaxshi mazalari joyida. Desertdan ko'nglim uchali to'lmadi, kremim qotmay qoldi, shoshildim. Endi bo'lmasam biz oiladagi 3-chi shaxs haqidagi gapimizni xulosalashdan oldin, Oynisaxon bilan Zuhraxonni bugun ro'zg'orga ishlatilgan mana shu 200 mingdan qanchasi sarflanganligini bir bilib olsak. Men buni Nigoraxonga bilasiz nima derdim? Qani menga itago qilib beringchi darrov pulni derdim. Berilgan 200 ming so'mdan qanchasi ishlatildi, qanchasi tejab qolindi? Berilgan 200 ming so'mdan 2500 so'm ortib qoldi. O'zi ortirmoqchi emasdik. Suhbat tinchlikmi? Oynasa nimaga tinchlikmi? Nimaga ortirmoqchi emas edik? Hammasini xarajat qilmoqchi edik-da. Ha, o'xshamay qoldimi? Ha, salgina o'xshamay qoldi. Lekin yaxshi bozor qildik. Mazza qilib bozor qildik. Talashib, tortishib. Endi esa qadrli muxlis, siz ham qiziqyapsiz men kabi. Bugun Oynisaxonga ajoyib menyu uchun necha ball qo'yildi-yu, va Zuhraxonga bir-biridan shirin taomlar uchun necha ball qo'yildi. Ha-ha, tortinmasdan gapiraveringlar. Zuhra kelinga men 9 ball beraman. Taomnomaga men pomidor ichidagi qiyma misol yangilik bo'lganligi tufayligina 7 ball beraman. Zuhraxonga 10 ball qo'ydim. Taomnomaga 7 ball qo'yaman. 9 ball beraman bu xonadonga. Taomnomaga 8 qo'yaman. 8 ball qo'yaman. Menyuga 8 ball qo'yaman. Agar endi biz 3-chi shaxs haqida gapiradigan bo'lsak, tong otishi mumkin. Lekin hamma narsani o'zini chek-chegarasi bor. Ko'rsatuvimizga ajralgan daqiqalar ham, soniyalar ham nihoyasiga yetib boryapti. Afsus. Har bir insonni o'ziga Xudoim ilohim iymonini but qilsin, insofini o'zi bilan qilsin deymiz. Xudodan qo'rqmaydigan insonlardan qo'rqish kerak ekan. Keyingi dasturlarimizga qadar omon bo'ling azizlar. Ko'rinib turibdiki, Gulnoza opamlar Jizzaximizni jaydari taomlarini jonkuyarlik bilan tayyorlashga harakat qilibdilar va bu bilan ularni tabriklayman. Kelinim o'zi oshxonada pazanda. Ayni damda erta turmush keltirar tashvish degan bir mavzu haqida bugun suhbatlashmoqchi edik. Mehmondorchilikka g'ilmida to'g'ri kelmaydi. Menga uncha yoqmadi. Bizi qaynonalar bilasizmi nima deyishadi? Bunaqa payt. Ha, bilaman. 17-18 yosh darrov egib olaman. Qo'lga yaxshi o'rgatib olaman. Nimani o'rgatish kerak? Yoqmadi ozgina. Mana shu qaynonalardan nimani ilib olmoqchi? Mavzu rasvo bo'ldi. Erta turmush keltirar tashvish. Ana, chunki matlab to'g'ri edi.
Falsafi. Yangi ta'm, yangi sifat.